brakonyerlik hozirgi kunda dunyoning qariyb barcha mamlakatlarida jinoyat hisoblanadi. Afsuski, ushbu qo'shtirnoq ichidagi kasb orqasidan pul topaman deganlar hali ham bor. Ayniqsa Janubiy Afrika mamlakatlarida mo'may pul topish ilinjida yurgan bunday kimsalar bugungi kunda talaygina hisoblanadi. Noyob hayvonlarning terisi, suyagi yoki shoxi oltindan ham qimmat hisoblanadi. Ammo bu tabiat uchun, insoniyat uchun juda katta xavf tug'dirishini barchamiz yaxshi bilamiz. Statistik ma'lumotlarga qaraganda, o'tgan asrning 60-chi yillaridan 90-chi yillarga qadar bo'lgan davr ichida fillar va karkidonlar soni juda keskin kamayib ketgan. Sabab esa ushbu hayvonlarning suyagi va shoxidir. Brakonyerlarga qarshi kurashish maqsadida turli xil chora-tadbirlar ko'rilishiga qaramay, yildan yilga jonzotlar safi kamayib bormoqda. 2001 yilning o'zida birgina Nayrobida 5 tonna fil suyagi qo'lga tushgan brakonyerlardan musodara qilinib, yoqib yuborilgan. Janubiy Afrika mamlakatlarida, xususan Zimbabve, Namibiya, Zambiyada 2200 tagina karkidon hayot kechirayotganligi qayd etilgan. Vaholanki ular soni 1960 yillarda 100 ming taga yetgan. 1990 yil dunyoning 130 ta mamlakatida karkidon va fil ovlash qonun bilan qat'iyan man qilinishiga qaramay, hanuzgacha o'tgan asrning 60 yillarda kurtak ochgan brakonyerlik ushbu jonzotlar hayotiga xavf tug'dirmoqda. Jonivorlarni saqlash maqsadida hozirda mutaxassislar ularning shoxlarini kesishga majbur bo'lishyapti. Bu esa brakonyerlarga qarshi kurashishning yangicha usuli deb baholanmoqda. 2014 yilgi ma'lumotlarga ko'ra, ko'plab qo'riqxonalarning tashkil etilishiga qaramay, Janubiy Afrika mamlakatlarida 1960 yildan buyon 40% karkidon va 60% Janubiy Afrika fillari qirilib ketgan. Bunga asosiy sabab esa brakonyerlikdir.